Assalomu alaykum aziz do'stlar, assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Aka-uka, opa, singillarim, musofir yurtda yurgan musulmon birodarlarim. Xabaringiz bo'lsa, bundan 4 kun avval, 16-fevral kuni ijtimoiy tarmoqlarda yana bir bola, ya'ni 2007-yilda tug'ilgan Tursunboyev Muhsinbek Qop tumani Chodak qishlog'ida yo'qolganligi haqida xabarlar tarqalgan edi. Ushbu xabarlarni biz ham 4 kun oldin, ya'ni shu 16-fevral 2022-yil taqdim qildik va ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari va obunachilarimiz tomonidan juda ham ko'p bizga aktiv bo'lib qo'llab-quvvatlashdi va ushbu bola hozirda topildi deyishyapti. Aziz vatandoshlar, bugungi hozirgi holat sanamiz 21-fevral. Bu bola 20-fevral kuni topilganligi aytilmoqda va biz uni onasi bilan hozir bog'lanamiz va sizlarga aniqlik bilan ko'rsatib beramiz. Assalomu alaykum, opa, yaxshimisiz? Ha, alaykum assalom. Bezovta qilma deyim, opa. Yo'q. Tursunboyev Muhsinbek onasi siz-a? Ha, Tursunboyev onasi. Ha, qatilam. Tushunmadim. Ha, onasi. Opa, qarang, Qop tumani Chodak qishlog'i Istiqlol mahallasida tug'ilgan, 2007-yilda tug'ilgan bola 15-fevral kuni yo'qolgan, to'g'rimi? To'g'ri, yo'qolgan. Qachon topildi ki? Qaysi chisla? 20-kunlarda topildi. 20-fevralda 2022-yil. Qanday topildi bu bola? Qanday topildi? Demak, u bola uydan hech qanaqa arazlab yo boshqa qilib chiqib ketmagan, to'g'rimi? Yo'q, chiqib ketmagan endi biladi. Tushunali. Ijtimoiy tarmoqlarga chiqqandan xabaringiz bormidi yoki yo'qmi? Bor edi, xabarim bor edi. Hozir ham mana ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari juda ko'pchilik o'sha bola topildimi yo'qmi so'rashyapti. Shuning uchun sizni ovozingizni ijtimoiy tarmoqqa joylab qo'yamiz, chunki bola topilgani haqida o'zini onasi aytsa baribir boshqa. Rozimisiz? Juda ko'p xalqimiz duo qilishdi. Siz Qop tumani Chodak qishlog'idasiz-a hozir? Ha, hozir men Qop tumani Chodak qishlog'idaman. Ha, ismingiz nima? Familiyangiz bilan? Men Omonova Mutabar. Ha, demak o'sha bolani onasisiz. Ha, bolani onasi. Tursunboyev Muhsinbek. Tursunboyev Muhsinbek onasiman. Ijtimoiy tarmoqda farzandingiz rasmlarini, qidiruvda bo'lgan holatlarni ko'rsangiz, keyinchalik bizga ariza qilishlik sizda imkoniyat tug'ilib qolmaydimi? Bizda jalba qilib, biz rasmimizni, o'g'limni rasmini qo'yibdi, shunaqa holat bo'lmaydimi? Bo'lmaydi. Bo'lmaydi. O'zim qo'y. O'zim qo'yganman. Rahmat, opa. Mayli, opajon, bo'lmasa biz buni ijtimoiy tarmoqqa joylab qo'yamiz topilgani haqida. O'g'lingiz yaxshimi hozir? Kayfiyatlari hammasi joydami? Hozir kayfiyatlari yaxshi, mana yetdi. Bormi yoningizdami? Ha, bag'rimda, yonimda yotibdi. Birinchi telefonni bir gaplashib ko'raylikchi. Uxlayapti-da hozir. Ha, uxlayaptimi? Uyg'otish iloji yo'qmi? Hozir uyg'otib ko'raylik. Ha, mayli, bir berinchi. Nuri aka? Nuri aka? Nuriddin aka? Ha. Telefoningizdan shuni telefon qiling, bitta nomerga
Sher Mirzo'ga. Sher Mirzo nomini bormi sizda? Telefonsiz yaxshi bo'lar, telefon qilyapti-da mana. Telefon qilmay yozgan. Opajon. Ha, mayli, mayli opa. Nima bo'lsa? Uyg'onmayapti, kechir. Ha, biz o'sha bir tangishga. Tushunarli. Bo'ldi opajon, bo'lmasa ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari xalqimizga o'zingizni fikringizni aytib o'tsangiz, mana ko'pchilik duo qildi, qidirdi. Biroq tashakkur nomingiz bo'lsa, bemalol aytib qo'yishingiz mumkin. Başka ihtiyaçlarınızın rahmet olsun, umutlar uzak olsun. Balam çok iyi, oradan verirken taş kalitesi kurup yapmış olursun. Dükkanlar çıkarken umuru uzak olsun. Bana çakırken rahmetini görüp daima uzak olsun. Rahmet abacan, kendin bulmayın. Sizi yamurun durup koymayalım. Kursançılık sizi şerif uzak. Rahmet abacan. Aziz vatandaşlar, ko'rib turganingizdek, ushbu holat Pop tumanining Chodak qishlog'ida 16-15 fevral atroflarida bo'lgan. Ular ichki ishlar xodimlariga aytishgan, ichki ishlar xodimlari zudlik bilan qidiruv ishlarini olib borishgan. Biz blogerlar faqatgina e'lon beramiz. Qolgan ish hammasini ichki ishlar xodimlari tergov bo'limida, qidiruv bo'limidagilar qilishadi. Barchalarga minnatdorchilik bildiramiz ichki ishlar xodimlari uchun. Bitta-bittadan like bosib qo'yinglar, chunki buni ichki ishlar xodimlari ham ko'radi. Albatta, bu bolani topilganiga biz ham xursandmiz va mana shunday holatda videoroliklar qilishda davom etamiz. Hech kimni yo'qolmasin. Xullas, Pop tumanida yana bir bola yo'qolgan, u topilmayapti necha kundan beri. Xudo xolasa uni ham topishga harakat qilamiz. Barchaga rahmat deb qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha. Xayr. Mana shu yigit Pop shahrida istiqomat qiladi. Onasi Namangan shahridan Popga turmushga chiqqan. 16 yoshli bola 4 oydan buyon na o'ligi na tirigi bor. Aziz vatandoshlar, bu bolani tirikligiga 100% ishongan holatda Allohga tavakkal qilib bir ishni boshladik. Vatandoshlar, bizni qo'llab-quvvatlang va videorolikni tarqalishida o'z hissangizni qo'shing. Agarda like bosmagan bo'lsangiz, bemalol o'tib like tugmasini bosib qo'yishingizni so'rab qolamiz. Bemalol o'z fikringizni qoldirishingiz mumkin. Marhamat. Men Nasimova Shohida bo'laman. Men Buloq tumani Gulbog'danman. Ana o'g'lim yo'q qolganiga 3 oy bo'libdi. Shuncha kundan beri bolami yo'q. Nima qilishni bilmasa, oxiri sizga murojaat qilishga majbur bo'ldim-da, uka. Iltimos. Necha yosh edi? 16 yosh edi.